Sen bilasanmi? Futbol tarixidagi eng qo'rqinchli va dahshatli himoyachilar haqida. 5. Virgil van Dijk. Liverpulning mashhur himoyachisi ideal markaziy himoyachida bo'lishi kerak barcha sifatlarni uyg'unlashtiradi. Tezlik, kuch, xotirjamlik va o'yinni o'ta a'lo anglash qobiliyati. 4. Ruben Diash. Manchester Cityning toqatsiz tog'dek himoyachisi. O'yin xaosga aylanganida tartibni tiklaydigan aynan u. O'z energiyasi, kuchli duellari va vayronkor to'p tortishlari bilan jamoasini ko'p bor qutqargan. 3. Antonio Rudiger. Real Madridning qalqoni. U hujumchilar uchun haqiqiy dahshat. Rudiger hech kimdan qochmaydi va Real himoyasi haqida gap ketsa, hech narsadan qo'rqmaydi. 2. Serxio Ramos. Uning nomiyoq dunyoning butun hujumchilari uchun qo'rquv uyg'otadi. Real Madridning sobiq himoya ikonasi. Futbol tarixida eng ko'p qizil kartochka rekordi unga tegishli. Birinchi o'rin kimga tegishli deb o'ylaysan? Mana kichik ishora. Uni vayronkor deb atashgan va u o'z karyerasida 260 dan ozdan ortiq sariq kartochka olgan. Izohlarda o'z variantingni yozib qoldir.